Tashlandiq binolarga borib, nimaga aynan u joyda tashlandiq bo'lib qolganiga aniqlik kiritaman va bizga murojaat qiluvchilar aytishi bo'yicha u yerlarda har xil paranormal hodisalar bo'lar ekan. Ya'ni jinlar, shaytonlar va yana boshqa qo'rqinchli narsalar. Va qani ko'ramiz. Rostdan bu tashlandiq binoda nimadir bormi? Bu videoda biz mana shu tashlandiq morgga kirib ko'ramiz. Va biz eshitishimiz bo'yicha o'rtoqlar bu morg haqida juda ham qo'rqinchli tarixlar bor ekan. Va hozir mana shu narsani bizga, ishtirokchimiz aytib beradi. Assalomu alaykum. Birinchi o'rinda men shuni kabinoyji siril desam ham bo'ladi, lekin men bu yoqlarga vashta siqilmayman, chunki bet oldin vashta zab больница bo'lgan. Mana bu qon lekin 100%. Kafanlangan jasad topildi. 90-yildan ham oldin bo'lgan menimcha dashim haligacha berib turibdi, hali hech kim CT-miti qilib tashamadi. 1992-yil 2-aprel. Bu yerda nima bo'lgan? Ko'p odam o'lardi. Yopib tashlashgan. Bu yerda 3 ta etaj bor, 4-etaji bu -1, tipa morg. Xudo o'rtoqlar, men bu yerda nimadir yurdi. Bugun bilmadim morgga kirib. Undan kirmasdim lekin.